Yana bir yaxshigina motor bu, bayda ham ko'p arzon, har do'stlar shu pulni aytdim oldi o'shalarniki. Model? Model 2000 yozda. 1 lakh 10 ming. 1 lakh 10 ming. 1 lakh. 80 000 paliti Herot. Paliti Herot. Herot 3 yil pok. 3200 dollar oxiri shu. Bozor 3800, 900, 4000 کم نمیته. این موتر 3700 دلار آخرش. 3000. در 3700 نیست، 600 نیست، دیگه 3200 روپه. Keling. Xo'sh. Keldik mana bu 2000 ustiga. 2000. Bu 2007 bu motorimiz kontinerida maktub Kobildi. Agar biron do'stni olmoqchi bo'lsa, bu motor ham bozorga 10 ming, 9 ming sotiladi. Buni ham oxir bay 8 ming dollar. 8000 dollar. 8000 dollar. Do'stlar. Ha, keling shu 2000 ustiga keling. Ketdik. Bunga ham do'stlar. Mana bu 2000 modeli 2004 2004. Sharti boymi tirikdi. Bo'ladi o'ziga loyiq qila oladi do'stlarimiz undan palet olmoqchi bo'lsa. Ana bu qimmat motor arzon ham bor. Biron do'stlarga bakor bo'lsa, gozi qilingan ham bu porsinga. Buni qiymati 4000 dollar. 4000 dollar. 3900 dollar. 3800. Bezovxona ayt. 3700. 700. Mana shu enemy motor 3700 neст, 600 neст, degan 3200 rupa. 3200 dollar. Ba'zi do'stlar nega chiroyda ko'rish o'zbek nega yagon tajam forsi bu. Endi 3200 dollar. Xo'p, enemy yo'la og'nar ham. Albatta yakta Wagner ham dorim do'stlar. Bali, motor oymoq. Wagner mashallah motor furushga adolat motor xeli ziyod Bali. Joyini mishi. Joyini mishi. Ira. Enemy og'nar aki mebini. Model 2009 است, یک کت است, kontineri است. Kontineri. Motor inshaalloh hech kambut nadora. این قیمت این og'nar ham 1 lakh 10 000 است. 1 lakh 10 000. Behzod jon bugu. 1 lakh. Yak. نه، 95 000 oxiri. 95 000. Mehriboni, beng. 95 000 shud Wagner. Keldik. Prius. Motor Pris. Sepis. Sepis. میبینی که نی؟ Sepis. هیچ کم بود مدل؟ این 2010 است. سه سیاه است با حد کانتینر از موتر یه بیس. بتریش سایز کش بسیار کم است. یعنی یک ماه بالا پایین که گشت داره. این موتر ما قیمت 4000 دلار است. 4000 dollar. 3800 دلار. 3800. بازار 3800، 900، 4000 کم نمیته. این موتر 3700 دلار آخرش. 3700 دلار motor Prius Sepis. Bali. Ya. Rangi Sariy. qaro. O'zbekcha ketamiz. Xo'sh, yaxshi gap. Mana bu Prisni ham ko'ryapsizki, dupisda. Rangi qaro, yebi suv, bitir hamma gap saydi, tayinlarni ham ko'ryapsiz. Buni qiymati ham 2 lakh 20 000. 2 lakh 20 000. Behzodjon? 2 lakh 10 ming. 2 lakh 10 000 oysa. 2 lak, 1 lakh 90, 1 lakh 80 000. 1 lakh 80 000 motori Prius. Bu motorlarni men shu boyga aytdim, inshaalloh o'shga u paroga u yaratgan bermaydi. Voqea do'stlar. Bexi arzon nima qilyapti. Keling mana shu kurloni ham cho'rga bir olaylik. Mana bu kurloni ko'rib turibsiz, gozi. Xo'sh, Hafti ekan. Hafti. Ham hafti, ham o'zi ham navada hafti ekan. Tilloyray maqsad haydab yurgan, gozi qilingan hamma gap saydi. 1 lakh rupa qiymati. 1 lakh. 90 000 rupa. Bexi 80 000 shu motor. Mana egasi bermasa kissamdan beraman. Voy mashallah. Oysa bu folder ham bor. Bu pollar ham boy. Ya, bu folder. Mana bu pollarni ham ko'ryapsiz, model 2003. 2000. Gozi posting yakidi. Nobrut bu gaplar inshaalloh yo'q. Chapov Chapov takari gaplari garantidi. Haydalgan ko'p kam. Bu motorni qiymati ham 2 lakh 20 000, 2 lakh rupa, 1 lakh 90, 1 lakh 80 000. Har do'st oladi endi pulni motor 2 lakdan ham baland jalloblarga tushgan. 1 lakh 80 000 bo'ldi do'stlar. Keling mana bu keling. Xo'p, oysa Jonim. motori Posu. Posti 2016. 2000. Model 2016. 16 yabda. Abda shu pelin tasmaga abda o'zini to 16. Xo'p. Bu bir katta bu motor ham gearbox mashina saydi, va kontinerdi. Kularban hech kamda yuklabaldi. Buni qiymatini ham har do'stlar olmoqchi bo'lsa 1 lakh 60 000. 1 lakh 60 000. 1 lakh 50 000. 1 lakh 40 000. Behzod. 1 lakh 30 ming. Keldi mana bu o't soat ustiga. Ma. Buni qarang, Mavlono Xudo ajab bir yangagina motor ekan. Mashallah. Vo vo vo, buni ichini qarang. Bu ko'p sutur ekan haydalgan bo'lsa ham, ko'p yaxshi motor ekan. Buni modeli haft. Haft. Har do'st agar o't sesalan gozi porsingaka olmoqchi bo'lsa, Hatman mana adolat lambalariga qo'ng'iroq qilib kelsinlar. Inshaalloh. Mana buni ham ko'rib turibsizki, inshaalloh bir kodgina ekan, hamma gap saydi. Moshin gearboxi ham saydi. Biroz uzoq haydalgan. Qimmati 1,20 000. 1,20 000. Behzodjon? 1,10 000. 1,10 000. Oxir narsa. 1,05 000, 1 lakh rupa. 1 lakh barobar bo'ldi, do'stlar. Xo'p, bir dona yani Qarasulo cho'chambar. Do'stlar aytadilarki, cho'chambarlarni u pera ilgariroq bir nechtani aybadik, do'st olib ketdi. Mana bitta tozaroq bordi. Agar do'st olmoqchi bo'lsa, mana bu ham haddi kontinerda. Bir 3-4 ro'z namozga haydalgan. Moshin, Labay. Moshina. Moshina buni shonzadi. Ko'proq shuni so'radi. Shonza moshina rost aytadilar ular. Bizdan keladi, ajda ham keladi, 16 ham keladi. Bakın, bu shu 16 mashinada. Teldi kamroq uchadi. Buni do'stlar olmoqchi bo'lsa 2 lakh 50 ming, 2 lakh 40, 2 lakh 30 ming tez o'tirmaydi. 2,20 000. Yo'q, 2 lakh 10 ming rupa. 2,10 000 motor chuchambar. Ha, keling bu yerga. Yana ham chucha folder. Ha, keldik bu cho'cha pullar. Mana bu cho'cha pullarni ham ko'ryapsiz, nobritda. Nobrit. Nobrit, gozi qilingan, hamma gap saydi. Mana ulkapi ham bor, bu ham haydalgan motor. Yaxshidi, chappov, takar bu gaplar yo'qdi. Buni agar do'stlar olmoqchi bo'lsa, bu motorni ham qimmati 2 lakh rupa, 1 lakh 90 ming, 80 ming, 1 lakh 70 ming. Keling. 1,70 000 bo'ldi, do'stlar. Mana bu cho'chani ham ko'ryapsizki. Bu ham chat katta. Chat ko'p tamiz ekan bu. Tamiz sutra motordi. Buni kularban hamma gap saydi, ya'ni ismsiz saydi. Agar do'stlar olmoqchi bo'lsa, arzon bar postini baydigadi. Buni qimmati ham 1 lakh 30 ming. 1,30 000. 1 lakh 20 ming. 1,10 000. Anaki Bezot 1 lakh 10 000, do'stlar. Xo'sh, yana ham Mana bu cho'cha pullar bizga keldik. Mana buni ham ko'rib turibsiz, nobritda. Ulka pulkabi ham saydi, gozi ham bordi. Xo'sh. Buni qimmati ham 1 lakh 50 ming, 1 lakh 40 ming. 1 lakh 40 000. Behzodjon? 1,30 000. 20 000. Xo'p, Nobrit agar do'st olmoqchi bo'lsa. Nobrit. Ha, keling bu yerga. Oysa Jonim. postu palitdor. Mana bu ham palit park postida. Shu pullar paliti baravor. Xo'sh. Kularbanddi. Modeli 2009. 2009. Ulkab ham bor. Xo'sh. Buni ham agar do'stlar olmoqchi bo'lsa, 1 lakh 40 ming rupa. 1 lakh 40 000. Behzod? 1,30 000. 1 lakh 20 ming bu ham. 1 lakh 20 000 bo'ldi, Kela do'stlar. qoling. Keldik mana bu motor ustiga. Oysa bu motor mutafovut. Bu bir rost ham mutafovut. Buni kompaniya undodi. Buni cho'chamar ham deymiz. Ya'ni Karasturni o'sha kichiklaridan. Xo'sh. Moshin poshin hammasi cho'chamarnikidan, bu qilgan emas. Xo'sh, Bu nobrit. nobritdi. Yana bir yaxshigina motor bu bayda ham ko'p arzon. Har do'stlar shu pulni aytdim oldi o'shalarniki. Model? Model 2011. 2011. Hamma gap kompaniya saydi. Hyundai. Yana toli say haydalib yurilibdi. Men aytmayman. Yana ko'rasiz ham do'stlar olsalar, ilgariga ham 4 nafar joy bo'ladi, keyingi ham yana chavki komilan to'la. Ko'p yaxshi. Buni Keyingi do'lasi ham alohida. 4 salant. 4 salaning. دوستان این کمپانی هوندا بوده 4 سالن. حالا دیگه این را ببینیم آیستا میره چند اعلام میکنه. خوش. Xo'p, bu motorni agar do'stlar agar olmoqchi bo'lsa, bu motorni qiymati 1 lakh 20 ming. Oho, 1 lakh 20 ming. Arzon leylon. Behzod? 1,10 000. 1 lakh 10 ming. 1 lakh. 1 lakh. Ekva. Xo'p, mana bu ikvoni ko'ryapsiz-ku. Bu ham bu haddi konteyner to'l o'xsham desam ham bo'ladi motorni. Bir chavkisi qizil emas, boshqa tamom gap saydi. Inshaalloh. Abrisi yo'q, mana aposhak bor. Inshaalloh kambutot yo'q, motor yangi motordi. Buni qiymati ham 2 lakh 40 ming. 2 lakh 40 ming modeli? Modeli 14. Sezda 14. Sezda 14. 14. Xo'sh, 2 lakh 40 ming. 2 lakh 30 ming. 30. Behzod, sen ham bir zot aytsan. 2,10 000. 2 lakh 10 ming. 2 lakh rupa shu motor ham. Barobar 2 lakh. 2 lakh rupa. Kelinglar mana bu Leysonni joniga. Do'stlar, Mana Leyson, mana bu do'stlar olmoqchi bo'lsa, yaxshigina motor ham bor ekan, nomi Xudo, nomi Xudo. Gozi ham bor bu. Mana bu Nobrit ham bor ekan bu Leyson. Yaxshigina motor agar biron do'stlarga arzon bay motor bakor bo'lsa, mana bunda o'zi ham qiyofasi katta bola. Chalon ham topdi. Ha, bu cholondi. Buni qimmati 1 lakh rupa. Xo'sh. 90 ming rupa, 80 ming. Ha, keling bu yerga. Bordi keyin ham. Mana shu taraklar ham bu do'stlar olmoqchi bo'lsa, jakshan taraklar. Shundan ham bir 5-6 tani shu o'z ilonatga qo'yamiz. Agar ki oysa bir nafar bir motorga olaman desa shunga topiladi. Atman, atman inshaalloh. Mana bu tarakni ham ko'rasiz, modeli 2004 konteneri. Har do'sti olmoqchi bo'lsa, buni buncha leylam desa ham bo'lmaydi, maqsad ko'rib olsinlar. Bu 2 ayripa 1 laki 90 ming, 80 ming bo'ladi. Yana undan am tomos bo'lsalar, hatto qo'lga tegadi. Qo'lga tegadi. Keling. So'z yakun. Keldik mana bu Kurulon ustiga. Kurulaya 2006. 5 2005. Ana buni ham ko'rib turibsiz. Paliti Erot. Paliti Herot. Erot 3 yil pok. 3 yil ham pok. 3 yil ham pok. Modeli 5 ekan, chappa, burut bu gaplari garanti, gerbak mashinasi, gozi porsinyakidi. Agar do'stlar biron dista Afg'oniston shundan motor olmoqchi bo'lsalar, yana undan sonra qo'ng'iroq qilib keladilar, hatman ko'rdilar. Bu motorni qiymati ham 4000 dollar. 4000 dollar. Palitam bor, gozi ham bor, qancha yaxshi motor, ne? Voqean Leylomga. Leylomga, Leylomga. 3800, 3600, Maşallah. 3500. Arzon qildik ya. Arzon. 3200 dollar oxiri shu motordan. 3 yil ham pok bu motor. 3200 bo'ldi do'stlar. Ha, keling mana shu yerga bir 2016 Akbo konteneri leylom qilamiz. Do'stlar inshaalloh ko'rsam buni baydi ma'lumdi boshqa do'stlarga qanchadi. Mana buni ham ko'rib turibsizki, modeli 16. Yangi motor rangi yo'q, hamma gapi sanaydi, hech kambutot yo'qdi. Koronalar ham ko'rasiz, ishlarni ham olsalar. Mana buni ham qiymati inog'am 3 lak 30 ming, 3 lak 30 3 lak 20 ming, 3 lak 3 lak shu motor ham. 3 lak barobar. Kelinglar ketamiz motor Suzuki'larning joniga. Undan ichkari boramiz. Mehribonlik. Sonra ichkari boramiz. Ha, ichkari.